Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Assalamu alaikum aziz obunachilarim. Hali va'da qilganimdek eski Gagarin ko'chasi, Hamid Olimjon ko'chasini Sharof Rashidov ko'chasidan keyingi bu taraf Samarqand mahalla tarafki qismini olishga va'da bergandim. O'tgan galgi videoda ko'chani qorong'i payt, kechki payt videoga olishga to'g'ri kelib qoldi. Bunun üstüge hava bulut dedi. Hazırım hava bulut. Bulutlu hava yağmur yapadigan ihtimal var. Eski Gagarin köçe. Hamid Olimjon köçesi. Ana şu köçelerde yaşayıp ötkenler bulsa. Oldunlar. Ya ki bunun aynı vaxtdayım yaşayıp durup hazır harcada yürgenler. Misafir yurtta yürgen yurttaşlar. Ham yurtlarımız, az bulunurluklar, ham şaharlar. Şu köçeler tanış olsa videoya bitta like basıp, komentari yazıp koyanız video yoksa. Eski ima, inşaatlar, binalar, buzulup eskiler, orunlarga Yani katta katta uylar, imaratlar kat ko'targan. Bitta ikkita pastqon uylar chiqib qolmasa, past uylar qolganlar hammasi yangi uylar hisob. Eski Gagarin köçe, Stari Gagarinski ulica. Сейчас называется Hamid Olimjon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liklar yaxshimi? Va kino ko'rib ketyapsanmi? Я извиняюсь заранее, что насчет качества видео. Просто я ручной снимаю через телефон. Вот. Мне придется двигаться. И насчет этого камера играется. Вот, улица Старый Гагаринский. Под названием Юрий Гагарин.
Сейчас называется Хамит Олымжан. Эски Гагарин көчасы. Ana azlarım Taşkentski trasaya çıktık. Taşkentski trasa. Samarkand-Bakırbaşı. Bu tarafta 46. maktep bölüşmü. Bu mektimanın 46. sanlı. Ümumi orta talim maktep. Bu taraf on tarafta qarab burilgandan keyin Most ko'chasi Sharof Rashidov ko'chasidan Cheriz bulvari markaziga kiriladi. To'g'riga qarab ketilsa Tashkentski tomonga qarab ketiladi. Mana yangi magazin ishga tushibdi. Ostanovka ochilgan bekat. Eski Gagarin ko'chasini boshidan. Azizlarim, video yoqqan bo'lsa videoga bitta like bosib, kommentariya qoldiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.